Azizlar, siz qaysi gulni tanlagan bo'lardingiz? Kameliya yoki azaliya? Ikkisi ham bir-biridan chiroyli. Gul ishqibozlari bo'lsa, go'zallik shaydolari bo'lsa, mana kameliya gullarimizni xususiyatlari qishin yozin ochilish xususiyatiga ega va bashang holatda turadi, barglarini to'kmaydi. Mana hozir oktyabr oyida turibmiz, g'unchalari endi ochilishga tayyorlanmoqda. Ya'ni oktyabr oyini oxiriga borib chaman ochiladi. Va bu yerda azaliya gullarimizga keladigan bo'lsak, O'zbekistonda yangilik hisoblanadi. Dehqon akalarimiz buni parvarishini mukammal o'rganishib, sotuvga chiqarib qo'yishdi. Kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasanglar kameliya, xohlasanglar azaliya gullaridan cheklanmagan miqdorda доставка qilib berishadi. Mana orqani bir ko'rsatib qo'ying va bundan tashqari barcha turdagi gullarni bemalol заказ bersangiz bo'ladi. Savollar bo'lsa ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Manzili esa Farg'ona viloyati Quva tumani, Tolmozor shaharchasida joylashgan. Salomat bo'lasizlar.